Qayerdan kelyapman dedingiz, opa? Turkmanistondan kelyapman. Voy, gap yo'q ekan. Brilliant полностью, mana bu россыпь и 750 проба. Bilasizmi, bu tillar menga nima uchun berilgan? Nimaga? Bizada qaynonalar kelini bilan gaplashish uchun tilla berishadi. Yoqsa gaplashadi, yoqmasa yo'q, gaplashishmaydi. Voy, O'sha uchun tavba. menga brilliant sovg'a Shunaqa qilishgan. Urf odatlaringlar ham bormi? Albatta. Voy, gap yo'q ekan. Man xotinimni chakib o'tsin deb tilla olib beraman, bor, sizlar gapirish uchun tilla olib berishar ekan, ajoyib. Shunaqa urf odatlarimiz bor. Zo'r, gap yo'q. Mana bu komplektingizni o'zi narxlatib ko'ruvmidingiz? Ha, albatta, narxlatdim. 42, 52 gramm. Nechi pul berishuvdi? 60 million narxlashgan. Man sizni hozir вообще xursand qilaman. Manimcha, bosib o'tgan yo'llaringizni oqlaydigan narx bersam kerak. Bu komplektingizni o'zi 63 780 000 chiqyapti, 63 800 000. Vau, judayam ajoyib. 63 800 000. Ho'p, bu 585 ekan buningiz. Aha, albatta. Buningiz 585. Так, 585 probamizni bizada 24 43 bo'layotgan bo'lsa, ko'paytiramiz, 1 150 000 so'm qilib beraman. Bosib o'tgan yo'lingiz hurmati 28 000 100 bo'lyapti. Mashalloh. 63 million, 28 000 100 qo'shamiz. Ho'p, 92 million tekis bo'ladi. 91 880 000 bo'lyotgandi. Hozir qo'shib ber deyishingizni bilib turib, сразу 92 deb aytdim sizga. А так o'zi hamma narsangiz 92 million ровно qilib beramiz biza, xudo xohlasa. Menga judayam yoqdi. To'g'ri keladimi narxi sizga, opa? Albatta, to'g'ri keladi. Bo'ldi, man hozir sizga bir, ikki, uch, to'rt, to'rt bo'lsa, bu yerda 80 million. Rahmat, Bo'pti. kelganimga arzirkan. Yo'q, shoshmay turing, hali arzimadi kelganingizga. Yana 6 millionni berib yuboring, arziydi. Mashinkamiz buzilib qoldi. Ayting. 5 800 000 и yana 200 000 qo'shsa, mana 6 million bo'lar ekan. Ho'p, mana yana 6 million, a? Barakasini bersin, yaxshiligiga xizmat qilsin. Rahmat, charchamanglar. Ho'p, salomat bo'ling. Xizmatli bo'lsa, shu yerdamiz. Xo'p, bo'ladi.